Rossiya Putin boshchiligida yadroviy triadasini ko'z-ko'z qiladi. Assalomu alaykum. Ertaga 19 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin boshchiligida mamlakatda yadro triadasi kuchlari ishtirokida rejali o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. Bu haqda Mudofaa vazirligi xabar qilgan. 19 fevral kuni Rossiya qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni Vladimir Vladimirovich Putin boshchiligida strategik to'xtatuvchi kuchlarning rejali mashg'ulotlari bo'lib o'tadi. Uning doirasida ballistik va qanotli raketalar uchiriladi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, mashg'ulotda aerokosmik kuchlar, Janubiy harbiy okrug strategik raketa qo'shinlari, Shimoliy va Qora dengiz flotlari ishtirok etadi. Strategik to'xtatuvchi kuchlarning mashg'ulotlari avvalgi harbiy qo'mondonlik, boshqaruv organlari, jangovar ekipajlar, harbiy kemalar ekipajlari va strategik raketa tashuvchilarining belgilangan vazifalarni bajarishga tayyorligini, shuningdek, strategik yadro va yadrosiz qurollarning ishonchliligini tekshirish rejalashtirilgan edi, deyiladi xabarda. Ma'lumot o'rnida yadro triadasiga strategik aviatsiya, qit'alararo ballistik raketalar va suv osti raketa tashuvchilari kiradi.